Assalomu alaykum, hurmatli Toshkent viloyati aholisi. Toshkent viloyatida 22 shahar tumanlar mavjud bo'lib, shundan 7 ta yirik shaharlarimiz va 15 ta tumanlarimiz mavjud. Bular barcha tuman shaharlarimiz bo'yicha qurilish sohasida bosh rejalar ishlab chiqilib, o'rnatilgan tartibda Vazirlar Mahkamasidan tasdiqlangan. Obod qishloq va obod mahalla dasturlari doirasida Toshkent viloyatida keng ko'lamli qurilish, bunyodkorlik va obodonlashtirish ishlari amalga oshirilmoqda. Dastur doirasida viloyat bo'yicha barcha manbalar hisobiga 3179 ta obyektlar qurilishi, ta'mirlanishi rejalashtirilgan bo'lib, ushbu maqsadlar uchun 1.7 trillion so'm mablag'lar yo'naltirilgan. Shundan 225 milliard so'mlik mablag'lar hozirgi kunda o'zlashtirildi va 186.9 milliard so'mlik qurilish ishlari bajarildi. 3179 ta obyektlarning 69 tasi yildan yilga o'tuvchi obyektlar hisoblanib, 3111 tasi yangi boshlanuvchi obyektlar. Dastur doirasida 73 ta maktabgacha ta'lim muassasalari, 81 ta umumta'lim maktablari, 19 ta tibbiyot birlashmalari, 6 ta sport obyektlari, 42 ta irrigatsiya obyektlari, madaniyat obyektlari 6 ta. Shahar va shaharlarni ma'muriy qiyofasini yaxshilash bo'yicha 22 ta loyihalar va boshqa turdagi ichki yo'llar, ichimlik suvi, elektr tarmoqlarini yaxshilash, tabiiy gaz tarmoqlarini yaxshilash, aloqa va axborotlashtirish tizimlarini takomillashtirish, yakka tartibdagi uy-joylarni ta'mirlash, ko'p qavatli uy-joylarni qurish bo'yicha barcha dasturlarimiz tasdiqlangan, moliyaviy manbalar aniqlangan. Bugungi kunda Toshkent viloyatida obod qishloq, obod mahalla dasturi doirasida keng ko'lamli bunyodkorlik va qurilishlari boshlab yuborilgan. Bu bo'yicha barcha manbalar hisobidan aniqlashtirilib, mablag'lar bo'yicha o'zlashtirish boshlangan. Shuningdek, ushbu dastur doirasida Toshkent viloyatida alohida shtab tashkil etilgan bo'lib, shtabda barcha boshqarmalardan, Toshkent viloyatining tegishli boshqarmalardan mutaxassislar jalb qilinib, kunlik monitoring, kunlik nazorat o'rnatilgan. Prezidentimizning 2021 yildagi farmonlariga muvofiq Toshkent viloyatida 95 ta ko'p qavatli uy-joylar qurilishi rejalashtirilgan bo'lib, 4,5 mingga yaqin xonadonlar qurilishi olib borilmoqda. Prezidentimizning Chirchiq shahriga tashriflari davomida Chirchiq shahrida alohida massiv sifatida 48 gektar yer ajratilib, shu 48 gektar yerda hozirgi kunda qurilish ishlari jadal olib borilmoqda. Viloyatimizda demak Nurafshon biznes Citydan tashqari Angren shahrida Angren Siti bosh rejasi tasdiqlandi. Investorlarni jalb qilish bo'yicha keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda. Tez orada qurilish ishlarini investorlar tomonidan, xususiy tadbirkorlar tomonidan uy-joylar, ko'ngilochar bog'lar, savdo majmualari va boshqa turdagi ijtimoiy soha obyektlarining qurilishi rejalashtirilgan. E'tiboringiz uchun rahmat.